Ushbu misolni ishlaymiz. Buning uchun biz har bir qavs ichidagi ifodalarni hisoblab chiqamiz. 1 minus 1 taqsim 2, 1 taqsim 2 ga teng. Ikkinchisi 2 taqsim 3, keyingisi 3 taqsim 4, bunisi 4 taqsim 5, va oxirgi ko'paytiruvchi 5 taqsim 6 ga teng. 2 ni 2 bilan qisqartiramiz. 3 3lar qisqaradi, 4lar qisqaradi, 5lar ham qisqaradi. Natijada biz 1 taqsim 6 ni hosil qilamiz. Shunday qilib javob 1 taqsim 6. Ushbu misolni eshitib o'tamiz. Минусны мафи сонны мафи сонге бөлсек, мусбат сон болады. Шу сабабы біз минусларсыз язышымыз мүмкін. 1 тақсым 3, көп айтыру. 2 тақсым 7, бұрыны көп айтыруге айлатырамыз. Яғни, кәсіні тескерісіге көп айтырамыз. Тескері кәсірге 42 тақсым 5. 7-ні 42 бұрын қысқартышымыз мүмкін. Yerda 1 qoladi, yerda 6. 6 va 3ni 3 ga qisqartirsak, yerda 1. 6 ning o'rnida 2 qoladi. Endi hosil bo'lgan kasrlarni ko'paytiramiz. Suratda 1 ko'paytiruv 2 ko'paytiruv 2 4. Makhrajda 1 ko'paytiruv 1 ko'paytiruv 5. 5. Shunday qilib, berilgan ifodaning qiymati 4 taqsim 5 ga teng bo'ldi. Endi ushbu misolni ishlashga o'tamiz. 4 ning minus 2 darajasi bu 1 taqsim 4 ning 2 darajasiga teng. Qo'shib, bu yerda ham manfiy daraja, manfiy darajasi 3 taqsim 2 ning 3 darajasi deb yozamiz. 2 taqsim 3 manfiy darajadan qutulish uchun 3 taqsim 2 deb yozamiz. 3-chi darajasi, 3-chi daraja. 0 dan boshqa har qanday sonning 0-chi darajasi 1 ga teng. Endi bu ifodani soddalashtiramiz. 2 bo'lib 16 qo'shib 3 ning kubi 27, 2 ning kubi 8, ayro 1. 16 bilan 2 ni 2 ga qisqartiramiz. Bu yerda 8, bu yerda 1 qoladi. Dastlabki 2 ta kasrga umumiy makhraj 8 bo'ladi. Teng 1 qo'shib 27, 28 ga teng. Umumiy makhraj 8, ayro 1. Teng 28 bilan 8 4 ga qisqaradi. 2 28 o'rinda 7 hosil qilamiz. Shunday qilib 7 bo'lib 2 minus 1. 7 ni 2 ga bo'lsak 3.10 teng 2.5. Shunday qilib berilgan ifodaning qiymati 2.5 ga teng. Bu misolni yechimini keltiramiz. Birinchi ish. 1 minus 2 darajasi minus 1 ni hisoblaymiz. Teng. 2 darajasi minus 1, 1 taqsim 2 ga teng. Ayirsak, 1 taqsim 2 ni hosil qilamiz. Ikkinchi ish. 1 ni mana bu ifodaga, ya'ni 1 taqsim 2 ga bo'lamiz. Ya'ni 1 bo'lib 1 taqsim 2. 1 ko'paytiruv 2 taqsim 1. Bunda 2 ga teng.
Ve mavi ifadenin kıymeti 2'ye teşkildi. Kasırın kıymeti. Yani birden onun kıymetini yani 2'ye ayırırız. Üçüncü iş 1 minus 2 1 minus 1 ve nihayet 4. iş 1'ni minus 1'ye bölürüz. Минус 1. Шунда қилиб, биринчи ифоданинг қиймати минус 1 га тенг чиқди. Тенг минус 1. Энди икинчи ифоданы ҳисоблаймиз. Бу ерда ҳам биринчи 1 қўшу 1 тақсим 2 даражаси минус 1 ни ҳисоблаймиз. Тенг 1 қўшу 1 тақсим 2. 2, 1, 3 taksım 2'ye denk burada. İkinci iş, 1'ni bunun neticesi ge, yani 3 taksım 2'ye bölümüz. 1, 1, 3 taksım 2. 1, 1, 2 taksım 3. Yani ikinci kesimde tezkarsı gibi kapatıramız. 2 taksım 3. Üçüncü iş, 1'ni bu songa yani 2 taksim 3'ga qo'shamiz. 5 taksim 3. Va nihoyat 1'ni mana bu ifodaga yani 5 taksim 3'ga bo'lamiz. 3 taksim 5. Shunday qilib, ikkinchi ifodaning qiymati 3 taqsim 5 ga teng bo'ldi. Endi oxirgi ish. Mana bu ifodani yozishimiz mumkin minus 1 qo'shib 3 taqsim 5. Тень. Как это стоит? Минус 5 кошу 3 таксим 5. Тень. Минус 2 таксим 5. Какие? Минус 2 таксим 5. Джоб. Минус 2 таксим 5. Endi ushbu misolni ishlaymiz. Bu yerda dastlab ko'paytiruv amallarini bajarib, keyin qo'shib va ayirib amallarni bajarib hisoblashimiz ham mumkin. Lekin biz bu yerda boshqacharoq bir yo'l tutamiz. Suratdan qarsdan tashqariga 2 ni chiqaramiz. Bu holda bu yerda 488 244 bo'ladi. Ko'paytiruv 475. 462 ni 2 ga bo'lsak 231. Makhrajni o'zini yozamiz. Suratdagi qavs ichidagi ifodani quyidagicha biz o'zgartirishimiz mumkin. Masalan 244 ni biz 243 qo'shib 1 deb yozishimiz mumkin. 244 ni. Va so'ngra 475 ga ko'paytiramiz. Bu holda surati quyidagi ko'rinishga keladi. Teng 243 ko'paytiruv 475. 1 ko'paytiruv 475. 475 bo'ladi. Ayirib 231. Makhrajini o'zini yozamiz. dan 231 ni ayiramiz. 5 ayirib 1 4. Tekshirish qiyin emas.
244 hosil bo'ladi. 475 ayro 231 244 ga teng. Agar e'tibor beradigan bo'lsak, qavsning ichidagi ifoda makhraj bilan bir xil bo'ladi. 243 243 475 475 244 244 qo'shib 244. Shu sababli qavs ichidagi ifodani makhraj bilan qisqartirishimiz mumkin. Natijada biz 2 hosil qilamiz. Shunday qilib berilgan ifodaning qiymati 2 ga teng bo'ladi.